Domlala 40 mingdan yig'ramiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ayollardan ham olinglar asosiysi. Mayli, maktab fondiga deb olsak bo'ladi. Pirjonim, assalomu alaykum. To'qizinchi sinfgacha ham gapni boylamaganibdi. Siz gap tuzolmagansiz, so'zni so'zga qo'yib. Hali ham o'sha odating qopti. Rosa qonim ichgansan san bola. Kampi, hali ham o'sha turish bor-ku. Esingdami gaplarim? Faqat ikki olardi. Bir umr ikki ob o'tasan degandim, to'g'rimi? Faqat ikki olasan deb. San bor-ku, o'sha zavodda yarim stavka nashnoy smenda ishlaysan degandim. Chunki kunduz odamlar seni ko'rmasligi kerak. Asosiysi betayin bola eding san. Sandaqa betayin bolani men ko'rmagandim, to'g'risi. Yetqomat qildim. Agar meni farzandim shunaqa bo'lganda bilmasdim, meni o'zim qilib qo'yardim. Sen emas, o'zimni nimadir qilib qo'yardim. Ishongin. To'g'ri aytasiz, domla. 100% haq ekansiz. Ana. Ikki olasan deganingiz mana. Xudoyam, ol qulim dedi, mana ikki oldim. Mali bu ikki faqat. Sendan qora ulam chiqmaydi degandingiz. O'sha payt bilmadim, hamma gaplaringiz 100% to'g'ri bo'lib chiqdi. Sendan qora ul chiqmadi. Endi 3ta zavodi bor odamdan qanaqa qora ul chiqsin, domla? Yo'q. Mayli domla. 2 soatdan keyin Dubayga uchib ketishim kerak. Sog'omon bo'ling. Ko'rganimdan xursandman. Pirjonim, o'zi o'shanda ham bo'ladigan bola eding. Men urushmasam shu darajaga yetmasding san. Seni urushib odam bo'lgin degandim. To'g'rimi? Endi ustozing kim baribir? Birinchi ustozing kim? O'shanga bir zavodingda bir mayli bir buxgalterlikmi? Bir yordamchilik, mayli bir zam direktor qolsang bo'ladimi? Domla, bu yo'q qiziq bo'ldi-yu. Aman bir sizning qo'lingizda o'qib bir odam bo'lmagan bo'lsam, keling undan ko'ra mandaqa betayinni qo'lida ishlamang. So'zlarimni avvali hammaga salom, shirin kalom va musaffo osmon. Ortimdan gap tarqatganlarga hamda g'iybatchilar sizga hamdardman hamon. Toki. Assalomu alaykum aziz akalar, ukalar, opalar, singillar. Yaqinda Pirjonov kanalda, YouTube kanalda o'zimni shaxsiy giveaway konkursimni boshlayman. Juda ham ajoyib sovg'alar juda ham ko'p bo'ladi. Hayotgancha homiylar diqqatiga. Kimga 2000 tadan 3000 tagacha jonli obunachi kerak bo'lsa, YouTube kanaliga bemalol mana shu raqamlarga yozishinglar mumkin. Gaplashamiz, 24 soat aloqadamiz. Hammasi zo'r bo'ladi. Ko'rishguncha.